2020 yil 15 mart kuni O'zbekistonda ham COVID-19 kasalligi aniqlandi. 16 martdan boshlab maktab, bog'cha va oliy ta'lim muassasalari faoliyati to'xtatilib, karantin e'lon qilindi. O'tgan 2 yil davr mobaynida koronavirus bizga yaqinlarimizni asrashni, salomatligimizga befarq bo'lmaslikni, o'z ishimizni sevishni, vaqtni qadriga yetishni o'rgatdi. Tabiiyki, koronavirus ko'pchilikning rejalarini va hattoki hayotini ham o'zgartirib yubordi. Ushbu kasallik turmush tarzimizni qay darajada o'zgartirdi? Qanday xulosa va saboqlar chiqardik? Daryoda kichik so'rovnoma. Karantin vaqti uyda o'tirdik. Shu faqat. Mana hayotim men shu o'zgarmadi, o'zgarish yo'q. Birinchi o'rinda immunitetim tushib ketdi-da. Ishimdan ayrildim. Boshqa gugurt sexda ishlardim, keyin bu yoqqa o'tdim. Nimagaki karantindan keyin o'ylamadi-da, o'zini oqlolmadi u. Suvsiz edi. O'zim ham koronavirusga chalindim, davolandik oilaviy. O'qishda ham zarar ko'p bo'ldi, o'qishdan chorqay qorib ketdik. Ungacha yaxshi edi, baribir. Xudoga shukr, hech narsa yo'qotganim yo'q. Ko'proq vaqtdan yo'qotdik. Mana o'qish jarayonida onlayn ta'lim tizimiga o'tganligimiz sababli mana oltin davrim deymiz-ku. Mana shu oltin davrimni juda ko'p qismini yo'qotib qo'ydik. Onlayn tarzda kursdoshlar diydoriga to'yalmaslik. Universitet. Boshqa narsalarga oldin oddiy qaragan bo'lsangiz, oddiy общение с друзьями, например, oddiy ani tipa har kungi narsa, обычный tuyulgan bo'lsa, undan keyin уже bir-birimizni tinich qilishimiz kuchliroq bo'ldi. Shtarildim, bo'ldi shu. Koronavirusdan keyin yaxshilandi. Qanaqadir odamda harakat bo'ldi. Harakatim yana ko'paydi. Yo farqi bor, menga koronavirusdan keyingi hayot yaxshi. Vaqt tejashni o'rgandim. Koronavirus yo'ligida vaqtda ko'p befoyda sarflavorardim, yo hozir yaxshi. Foydasi ko'p bo'ldi. Zarar faqat sog'ligim tarafda bo'lmasa, unaqa zararli narsasi yo'q. O'zgarish bo'lmadi. Uyda o'tirib qoldik ko'proq. Men ishlashga, oilaviy sharoitga ancha qiyinchilik bo'ldi deb o'ylayman. Ishdan qolishlar, o'qishdan qolishlar, bolalarning uyda qolishi, oilaviy ozgina nima deydi, ko'proq muammolarni ham keltirib chiqardi. Yashash uchun yana qo'shimcha kurashish kerakligini, harakat qilish kerakligini, odam o'zini himoya qilish kerakligini, oilasini ehtiyot qilishlarini ham o'rgatdi. Bu kasallik oqlamaymiz-ku, lekin ancha turmushi yaxshi yashash uchun harakat qilish kerakligini o'rgatdi. Yana ham nima deydi, tozalikka rioya qiladigan bo'ldi, gigiyena qoidalariga rioya qiladigan bo'ldi. Koronavirus chiqargan odamlarga misol uchun rahmat aytaman-da. Ancha foydali keldi hayotimizga koronavirus. Professiyam o'zgartirdim. Boshqa yo'nalishga ishlayapman hozir. Ko'proq mana bolalarga ahamiyat berish boshladik. Ular bilan ko'proq shug'ullanishni boshladik, to'g'risi. Shunaqa narsalarga sal e'tiborliroq bo'ldik-da. Tashvishsiz beg'am yurgan ekan bizada. Hozir boshqa tomonlama, hayotni boshqa tomonlarni, boshqa qirralarni ko'rishni boshladik. Ulg'aydik desam bo'ladi. Hayotdan juda ko'p odamlarni olib ketdi koronavirus. Ko'proq hayotim banisada o'tdi. Bizning oilada o'zi hozir koronavirusda jiyanim, akam o'tdilar. Yo'qotish bo'ldi-da bizda. Adamlar o'tdilar. 17 kunda 3 ta odam yo'qotdi bizni. Otamlar 93-ga chiqdilar. Otam koronavirusdan, men shu akamgina siqilib o'tdilar. O'zi shundoq ham mana koronavirus hammani hozir tarbiyaga chaqirdi-yu. Ko'rib tursiz-ku hayot hozir hammas. Muomlalar, boshqa hammas odamlarning fikri o'zgardi lekin. O'zimda ham masalan, de, hamma yoqda. Hech narsani yo'qotganim yo'q. O'qish sifatiga ta'sir ko'rsatdi, no onlayn o'qishda, onlayn ishlashda, onlayn savdo qilishda o'rganib oldi. Hayotimda esa deyarli o'zgarish bilmadi. Foydasi ko'p bo'ldimi? Yo'q, zarari ko'p bo'ldi. Foydasi ham bo'ldi, zarari ham bo'ldi. Har xil holatlarga tayyor bo'lishimiz kerakligi haqida ogohlantirdi. Koronavirusda men misol uchun kasal bo'lib juda qiynalib yotdim. Yotganimdan keyin ko'p ishlamadim, bolalarim bilan qiynaldim uyda yashashda. Sharoitlarda insonlar bir-biriga qadrini ko'proq o'sha anaqa menimcha bo'ldi deb o'ylayman. Ko'pchilikda olib ketdi-yu. Alloh rahmat qilsin o'tganlarni.